Assalomu alaykum, hurmatli obunachilari. Sizlarga vijimni arpamizani taklif qilamiz. Ya'ni arpa, pishirilgan arpa va guruch sechkasi ham bo'lgan tarkibida. Arpa guruch sechkasi pishirilgan holatda bo'ladi. Mollarga, qo'ylarga juda effektli yaxshi narsa. Sigirlarni sutini ko'paytiradi. Mazasini qochirmaydi. Atravleni qilmaydi. Svejiy narsa, achchiq narsa emas. Mana qo'chqorlarga olib kelib berdik. Mana yeyishyapti jonivorlar. Sal odamlar haqishyapti, naryodilari yeb yotishibdi. Jonivorlar. Dumbalarini qaraydilar, zo'r ekan qo'chqorlar ekan. Odam ketishib. Buni Toshkent shahar ichida 500 kilodan boshlab dastavka qilib beramiz. 500 kilodan boshlab dastavka qilib beramiz. Telefon nomerlarimizni 98li 077 47 27 Telegram nomerimizni 97li 737 37 93 telefon qilsanglar qolgan ma'lumotlarni ham telefonda tushuntiramiz. Probaga olib borib yedirib ko'rsanglar ham bo'ladi. Manzilimiz literaturniydi. Uchtepa hokimiyatdan 10 ga kirganingizda bitta qobi, ikkita qobi olib, oborib, ana yeydi, yemaydi deyishga yedirib ko'rsanglar bo'ladi. Lekin 90% jonivorlar hammasi yeydi. Hammasiga effekti yaxshi chiqasi tanlamaydi. Kech payt 9-10 telefon qo'yrasizlar, uyda odam bo'ladi, tortib beraveramiz. Ma'qul kelsa, keyin dastavka qilib beraveramiz. Toshkent va Toshkent viloyatlarida endi anaqasini gaplashamiz. 500 kilodan boshlab dastavka qilib beriladi. Boshlanish kilosi 500 kilo, 1 tonna desangiz, 1 tonna, 2 tonna desangiz, 2 tonna. 3 tonna desangiz, 3 tonna. Har kuni svejiy chiqadi. Mana videoyimizning davomi. Bu buqalarga og'iz mana soldilar. Jonivorlar ko'rsatdi emasam. Yaxshi ekan. Yeyishi. Tanlamaydi, ana hilla-hilla qo'p ketmaydi. Jonivorlar mazza qilib yeydi. Mana keyingilariga soldilar. Keyingisi. Senga ham oradan. Lekin birinchi kelishi, birinchi berishimiz mana yeyishi. Xohlasa buqa bormi, sigir bormi, qo'y bormi? Ishikdan yaxshi bo'ladi. Yemlayotganlar yemga qo'shib bersanglar ham bo'ladi. Sigirlarga yemiga qo'shimcha qilib bersanglar 8 litrgacha sut ko'paya sigirlar. Qo'y, echki, mol, ot, sigir hammasi yeydi. Nomerlarni yozib qo'yamiz. Telefon qo'yrasiz, xolisi yetkazib beramiz.